Hamaya salam, siz bilan har doim gidik, Sindor YouTube kanali va men Sindorbek. Demak, ko'pchilikning iltimosiga ko'ra, oddiy bo'lsa-da Telegraf orqali guruhdan guruhga odam olib o'tishni o'rgatishim so'rashdi. Demak, videoni ko'rishdan oldin like bosing, kommentariya qoldiring va kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Demak, video darsi boshlandi. Odatda virtual nomerdan foydalanishni maslahat beraman bunaqa ishlar uchun. Chunki shaxsiy nomeringizdan foydalansangiz, shaxsiy nomeringiz Telegram tomonidan bloklanishi mumkin. Bu siz uchun fojia. Qisqa qilib aytganda, barcha ma'lumotlaringizdan ayrilasiz, barchasi yo'q. Va ko'p vaqtingiz ketadi u nomerni qayta joyiga tiklash uchun. Tiklashni o'rgatganman. Agarda esingizda yo'q bo'lsa, Telegram O'zbekiston kanalidan qidirishingiz mumkin. Demak, recover. Bu yerda nega bloklanish sabablari yozilgan, bu yerda esa bloklanganda qayerga murojaat qilish yozilgan. Demak, xuddi shu qo'shiqchi yozib bemalol topa olishingiz mumkin va kecha Telegraf 802 versiyasi yangilandi. Bemalol ko'rib kanalimizda nimalar yangilanganligini bilib olib yuklab olishingiz mumkin. Bu safar ancha qulaylashtirildi Telegraf. Demak, mavzuga qaytsak, biz guruhga qo'shilamiz avval. Demak, bizga ulti Telegraf guruhi kerak. Endi esa o'z grup Telegraf. Demak, UZ Telegraf jamoasidan UZ Group Telegraf jamoasiga odam o'tkazmoqchimiz. Odam olib o'tmoqchimiz. Demak, birinchi bo'lib guruh profilini ochib olamiz. Guruh profilini ochganda 3 nuqtaga bosib, Search Members. Search Members foydalanuvchilarni qidirish tugmasini bosamiz va bu yerda foydalanuvchilar hammasi chiqadi. Kimlardir. Endi bu yerda eng o'ng taraf tepa burchakda qanaqa ikonka bor. İkide odam çift odam için konkas. Ve bu yerde ikide geçkene basalımız var. What all members then select all. Bu sizin telegrafinizin qotirishiga olib keladi. Birinchi hamma foydalanuvchilarni belgilab yuklab olish ve onlarni belgilash. Sizning telegrafingiz qotishiga olib keladi. Shuning uchun bunu bosmang ve pastdagi select only loaded members. Faqat yuklangan foydalanuvchilarni belgilash. Demak, yuklangan foydalanuvchilar 199 ta, u odatda 199 ta 200 ta belgilanadi. Lekin olib o'tishda bu son ancha qisqaradi. Qarang, bu yerda foydalanuvchilarning anchasi onlayn turibdi. Birinchi o'rinda albatta onlayn yoki hozir chiqib ketgan foydalanuvchilar belgilanadi mana. Kirgan vaqtlarga ko'rsangiz. Demak, kichkina bosamiz. O'z grup Telegraf guruhini tanlab Add tugmasini bosamiz. Demak, boshlandi. Shaxsiylikdan yashirib qo'ygan, shaxsiylikdan qo'shni cheklab qo'ygan foydalanuvchilar. Demak, men qo'shgan foydalanuvchilarim bu yerda. Maksimal darajada qo'shilgan. Demak, sanamiz 1, 2, 3, 4, 6, 12. Va xullas shuncha. Demak, 40 daga yaqin foydalanuvchi qo'shildi. Demak, biz spam bo'ldik. Spamni tekshirish uchun сразу spam botga murojaat qilsak, spam bot siz spam emassiz deb xabar beradi. Chunki spam bot universal vaqt mintaqasi, vaqt koordinatasi bo'yicha ishlaydi va biz 6 soatdan keyin bu yerda ma'lumotlar yangilanadi. 6 soatda. Spamdan chiqish vaqtini ham 6 soat oldin ko'rsatadi. Biz O'zbekiston GMT 5 soat demak. 5 soat vaqt bilan 5 soat farq bilan plus 5 bo'lsak 5-chi yanoda 5 plus 0 hisoblanadi. 0 hisoblanadi, plus emas. Universal vaqt koordinatasi.
misal teng koordinat 0 hisoblanadi. Biz plus 5 ta bo'lganimiz sababli 5 soat keyin bo'ladi. Spam bo'yicha ko'p sinoq savollar beradi. Spamdan chiqish vaqtim keldi, lekin nimaga spamdan chiqmayapman? Spamni ozodsan deb so'rayapti, aytayapti-ku deb. Bu vaqt koordinatasi, vaqt mintaqasiga bog'liq. Demak, hammasi joyida. Biz odamlarni qo'shdik, yetarlicha qo'shildi degan umiddaman. Va spam holatiga tushdik ham. Spam holatiga tushganimiz sababli barchasi qo'shilmadi. Bu yerda kimdir spam bosdi demak. Yo'qida bu chiqib kelmaydi. Hammaga rahmat. Tigrafus kanaliga, YouTube kanalimizga obuna bo'ling, Telegramdagi Tigrafus kanalimizga obuna bo'ling, Instagramda Sindor Media va Sindorus profillariga va TikTokda ham Sindorus profiliga obuna bo'lib qo'ying. Hammaga rahmat. Siz bilan Sindorus bo'ldim.